Fil C5. Рокировка. D6. H3. Ot F6. C3. Рокировка. D4. Vaziyat qanday? Kim oldinda ketyapti? Man. C4 slonim turibdi. Ot B3. Piyoda CB. Bu C4 da buni fili turganini qayerdan bildi ekan? Qanaqasiga? Ferz F4. Ot H5. Kim yutyapti hozir? Kim yutyapti? Man. Islombek, ahvol og'ir ekan-ku. Piyoda F4. Otim turibdi F4da. C3. C3. Ot H3. Shu paytda bir fikr kelyapti. Agar bu o'yin davom etaversa, menimcha juda uzoq davom etadi. Chunki Osiyo chempionlari o'ynaganidan keyin bahs juda qizg'in bo'ladida. Murosa yo'lini tanlasakchi, Islombek, rozimisiz? Ha? Durangga rozimisiz? Yo'q, men durangga roziman. Javohir, Javohir, keling endi bir marta yon berib durangga. Siz rozimisiz durangga? Men yutayman, men yutayman. Mayli. Qani qo'l berib qo'yinglar. Mana.